Bu yomon ekan. Voy, yorib yubordi. Tuvla kelyapti o'g'il bola. Video qil. Ha. Video qilyapti. Ha, mana shu. Voyda mana mehnatimiz. Pulni qo'ysin. Yorib yubordi, haqiqiy tashadi. Yani ikkita 55 kilovatlik. Mana ikkita 55 kilovat центробежный nasos. Mana suv. Ko'ringlar mana. Endi chiqib hozir yana Ha, ko'payadi. Yaxshilab. Ha, mana bu qara. Haqiqiy ko'ngilida chiqdi Abduval aka. Ya hozir. O'ta zo'r. Ey, mana shu suv ham yetadi. Xudoga ming marta shukur. Ey, yamagan joylaringizni qarang, domla. Mayli, kuli. Qalay chiqdi? Voyda, yomon Qo'li bosil bo'l. endi. Ha, mana. Yotar.